Mo'minlar orasida ibodatga qattiq yopishgan, dunyoga ko'ngilsizligi va ilgisizligi bilan tanilgan Usmon ibn Ma'zun hastalandi. Kunduzgi ro'zalarni-yu tungi ibodatlarni to'xtatishga majbur bo'ldi. Oila a'zolari qayg'u ichida qolishdi. Nihoyat asirlar masalasi bitdi. Ayni o'sha kunlari kelgan oyatlar mu'minlarning yuraklarini hayajonga soldi. Bu oyatlarda asirlarga qattiqqo'l munosabatda bo'lish yo fidya olish bahsi tilga olinib, bu haqda bunday deyilgan edi: agar Allohning hukmi azalida bilmasdan qilingan xatoning kechirilishi yozib qo'yilmaganida edi, albatta sizlarga tavon olganinglar sababli ulug' azob yetgan bo'lur edi. Endi o'lja qilib olgan narsalaringizni halolu pok holda yeyaveringlar va Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Alloh mag'firatli va mehribondir. Anfol surasi 68-69 oyatlar. Janob Rasulullohning ko'zlari yoshlandi. Agarda bu aytilgan azob yuborilganida Umar ibn Xattob bilan Sa'd ibn Muozdan boshqalar qutula olmasdi dedilar. Shu paytlarda Makkada qolgan musulmonlardan keksa Jundab ibn Damra kasal bo'lib qoldi. Makka hayotidan maza qochdi. Ayniqsa Badr voqealaridan keyin bu shahar jahannamga aylangan edi. Uning ustiga Jundab fursat topib hijrat qila olmadi. O'zini g'arib sezdi. Hayot ortga ketib, o'lim bilan nihoyat topayotgan edi. Tugab borayotgan umrining hech yo'qsa oxiri 1-2 kuni Hazrat Payg'ambar alayhissalom huzurlarida kechishini istar edi. Ertaga agar undan shuncha mu'min hijrat qildi, sen nimaga qolding? Nega mu'minlar diyoriga ko'chmading? Mushriklar orasida qolishni ne bois afzal ko'rding? Deb so'ralsa, bularning javobini berish oson bo'lmasdi. 4 o'g'li bor edi, yoniga chorladi. Meni bu yerdan olib ketinglar, Madinaga yetkazinglar dedi. Ammo otajon, qattiq kasalsiz, yo'lga bardosh beradigan holda emassiz deyishdi o'g'illari. Borishim kerak, senga orzuyim shu. Samura ismli o'g'li aka-ukalarini bir chekkaga tortdi va keyin pushaymon bo'lamiz. Otamiz bizni o'stirib voyaga yetkazdi. Biz uning oxirgi orzuyini bajo keltirmadik-a deb afsuslanib qolamiz. Eng yaxshisi Madinaga olib borib qo'yaylik dedi. Lekin bu holda tuyada o'tirolmaydilar-da. Tuya ustiga bir mahfa hozirlab yotoq qilib beramiz. Otamizga ham bizga ham juda og'ir bir safar bo'ladi lekin. Axiri Samuraning taklifini qabul etishdi. Jundab tuya ustiga o'rnatilgan yotoqqa joylashtirildi. Hatto tushib ketmasin deb bog'lab qo'yildi. Oqshomlardan birida Makka bilan vidolashishdi. Jundab so'ng bir dafa bo'lsin Ka'bani tavof qilishni juda istardi. Lekin buning imkoni qani? Boshini o'sha tomonga o'girdi. Ko'zlaridan sizgan 2 tomchi yosh ila orzudagi bu uy sog'inchini tilga keltirdi. Alvido, ey muborak bayt. Balki endi aslo ko'rishmasmiz deya g'uldirardi tamog'iga yosh tiqilib. Makkaning oxirgi uylari ham ortda qolib, endi Jundabning ko'z yoshlari ko'z o'ngidagi yolg'iz janob Rasululloh alayhissalomning simolari jonlanib turaverdi. Havo issiq, lablar quruqshagan. Aka-ukalar onda-sonda suv idishining og'zini otalarining labiga tutishadi. Goho qayerga keldik deb so'rab qo'yadi Jundab. Ikki ishning birida hali ham yetib kelmadikmi deydi. Yana qancha qoldi deb so'raydi.
Savollar tez-tez takrorlanavergach, aka-ukalar bir-birlariga andishali qarashdi. Yasiribga yetolmay qolamizmikan? Qarib umidni uzib qo'ydim. Men ham shunaqa o'ylayapman. Lekin baribir umid qilish kerak. Hali yo'lning undan bir qismi bosib o'tilmagan edi. Holbuki jundab safar tugab qolgan bo'lsa kerak degan qanoatda edi. 10-chi dafa so'radi. Samura, labbay otajon, yetmadikmi hali ham? Yo'q otajon, hali yetmadik. Hozir qayerdamiz? Tanimga keldik. Demak, hali ham Makkada ekanmizda. Jundab yana o'z olamiga cho'kdi. Aka-ukalardan biri shu yerda bir to'xtasak deb maslahat soldi. Hech kim e'tiroz bildirmadi. Tuya cho'ktirildi. Qarasalar, Jundabning yuzida jon alomati yo'q. Ota, otajon. Jundab bu xitoblarga javob bermadi. Chunki endi mahfa ichra yotgan Jundabning ruhi allaqachon malaklarning qo'llarida, o'zi qattiq orzu qilgani Madina masjidiga borgan Sarvari olam janoblarining jamollarini ko'rgach, keyinchalik topishi sharti bilan ruhlar olamidagi o'rnini olgan edi. Jundab o'sha yerga dafn etildi. Uning hijrat niyati ila yo'lga chiqqani, ammo bunga erishmay yo'lda vafot etganini xabari Madinaga ham yetib bordi. Ba'zilar, "Eh, ilgariroq yo'lga chiqib hijrati yarim yo'lda uzilib qolmaganida muhojirlar toifasiga qo'shilib mukofotini to'liq olganida qanchalar yaxshi bo'lardi" deyishdi. Lekin bu masalada taroziga qo'yiladigan narsa Jundabning niyati, ixlosi edi. Zohiran hijrat yarim yo'lda qoldi. Yo'lning o'rtasida ham yetmasdan ajal keldi. Ammo malakut olamida bu yo'lchilik qanday baholangan, qanaqa muomala ko'rgan ekan? Masala Qur'on oyatlari bilan hal qilindi. Alloh taoloning kalomi bu hodisaga oydinlik kiritish uchun Nabiylar sarvari alayhissalomning qalblariga quyildi. Kim Alloh yo'lida hijrat qilsa, yer yuzida ko'p panoh bo'lgudek joylarni va kengchilikni topgay. Kim uyidan Alloh va uning payg'ambari sari muhojir bo'lib chiqib, so'ng shu yo'lda unga o'lim yetsa, muhaqqaqki, uning ajri mukofoti Allohning zimmasiga tushar. Alloh mag'firatli, mehribon zotdir. Niso. Bu orada Ummu Qaysning muhojiri degan nom ham chiqqan edi. Gap asnosida ba'zan shu ibora tilga olinib turardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham eshitdilar. Voqea bunday bo'lgan. Makkada Ummu Qays ismli chiroyli bir ayol bor edi. Bir kishi uni sevib qolib, uylanish taklifini qilgan, lekin rad etilgan. U odam "Xo'p, mayli" deb qo'ya qolmagan. Ikkinchi, uchinchi dafalar ham kelgan. Ummu Qaysning ostonasiga tanda qo'yib olgan. Oxiri u xotin "Men Allohni va Rasulini deb Makkadan ketishga qaror berdim. Agar mutlaqo uylanishni istasa, Yasribga borishi lozimdir" degan va o'zi hijrat qilgan. Oshiq bu mujdani olgani zahoti bir qarorga kelib, u ham yo'lga chiqqan. Makka bilan Madina orasidagi masofani shunday bir savdoning otashini so'ndirish uchun kesib o'tgan. Ummu Qays Allohga va Rasuliga qovushish uchun hijrat qilgani, u odam esa Ummu Qaysga erishish niyatida ortidan yo'lga chiqqani elga ham oshkor bo'lgan va unga Ummu Qaysning muhojiri laqabi berilgan. Voqea aytib berilgach, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bunday marhamat qildilar. Amallar niyatlarga qarab baholanadi. Insonga ham faqat niyatidagi beriladi.
Shunday ekan, kim Allohni va Rasulini deb hijrat qilsa, bu hijrati Allohga va Rasuliga oid sifatida qayd etiladi. Kimning hijrati qo'lga kiritiladigan dunyo moliga yo nikohiga oladigan xotinga yo'nalgan bo'lsa, uning hijrati ham o'zi hijrat etgan narsaga oid sifatida qayd etiladi. Ramazon oyi chiqib, Shavvol kirdi. Tamomga qadar quyoshning taftidan yongan, qovrilgan Madinaga nihoyat bir oz shom salqinligi tusha boshladi. Bani Najjor urug'idan Salim ibn Umayr beixtiyor "Kuningni ko'rsataman seni, sen qari ho'kizning" deb yubordi va tishlarini bir-biriga qattiq bosdi. Oldidan Yahudi shoirlaridan Abu Ofak o'tib qoldi. U bu yerdan aylanib o'zining mahallasiga Amr ibn Afning uyiga tomon ilgarilar edi. Oxirgi paytlari shu Yahudi cholning tili juda uzayib qoldi. Janobi payg'ambarimizga ishonishgani, u kishining amrlariga bo'ysunishayotgani uchun ko'pdan beri madinaliklarni ayblaydigan, ustlaridan kuladigan qiliq chiqardi. O'zi 120 yoshga kirgan edi. Endi qaridan bir chekkada tinch yuray demasdan hali ham kuchaygani kuchaygan Salimning tishlari g'ichirlashi shundan edi. O'sha kecha Salim xufton namozidan keyin Bani Najjor mahallasidan chiqib sassiz sadosiz Amr ibn Af mahallasiga qarab yurdi. O'ngda, so'lda kezdi. Uy oldilarida xilvat joylarda gaplashib o'tirganlarga quloq soldi. Abu Ofakning ovozini izladi. Nihoyat bir go'shaga kelib to'xtadi. Topdi. Bir burchakka o'tib jim kuta boshladi. Oradan ancha muddat o'tdi. Bu orada Salim bir necha marta qilichining qabzasini paypaslab qo'ydi. Go'yo tayyor tur demoqchidek edi. Nihoyat davralardagilarni esnoq tuta boshladi. Ovozlari tobora uyqusirash alomatlari zohir bo'ldi. Vaqt allamahal bo'lib qolganini aytib, bitta ikkitadan tarqalishdi. "Sen ham endi uyinga bor, ey Abu Ofak" deyishdi. Javobni eshitib, Salim titrab ketdi. Men shu yerginada uxlay qolaman" dedi Abu Ofak. "O'zing bilasan." Kechagacha yana sokinlik ko'chdi. U yer bu yerdan kelayotgan it ovozlari ba'zan jimlikni buzib turardi. Salim turgan yerida bir muddat poyladi. Avval qilichini asta qinidan sug'urdi. Keyin berkinib turgan joyidan chiqib, oyoq uchlarida Abu Ofakka yaqinlashdi. Bu keksa shoir o'limi ostonasiga yaqinlaganidan, so'nggi nafaslarini olib turganidan xabarsiz edi. Qilich to'g'ri kelib uning ko'ksiga urildi. Keyin Salim bor kuchi bilan qilichni urdi. Bo'g'iq va qo'rqinchli bir ovoz chiqdi. Chunonam chirpandiki, bu Ofakning ko'chalarni tutib ketgan hayqirig'idan uyg'onib ketganlar to yotoqlaridan tashqariga chiqqunlaricha Salim shoshgancha uyiga kirib ketdi. Mahalla ahli Abu Ofakning so'nggi nafaslari ustiga chiqib keldi. "Kim chopdi? Kim seni bu ahvolga soldi?" degan savollar javobsiz qoldi. Abu Ofak o'ldi. Ertalab uning jasadi ko'milarkan marosimga yig'ilganlar orasida ba'zilarining alamdan ko'zlari qonga to'lgan edi. "Eh, bilsak edik, haqqini olardik" degandek armonlar tillarga ko'chdi. Hazrati Umarning kuyovi Hunays Badrdan yarador bo'lib qaytgan edi. Dori darmon unga foyda bermadi, vafot etdi. Hazrati Umar qizi Hafsaning tul qolganiga qanchalik qayg'urgan bo'lsa, Hunaysdek bir insonning o'limiga ham
shu qadar xafa bo'ldi. G'am chekdi. Ammo Badr kabi shonli urush bergan jarohat bilan yashash va jarohat oqibatida o'lish uchun ham shunday bir insonga munosib edi. Hunays dunyodan yosh ketdi, lekin bir inson oxiratga olib bora oladigan ko'p narsalarga erishib ketdi. Toki insoniyat bor ekan, u ham eslanajak va Badr ashabidan edi deyilajakdir. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hunaysning janozasida hozir bo'ldilar. Bu zot sharifning va boshqa mu'minlarning duolari oxirat hayotida Hunaysga yoshlik qiladigan eshlik qiladigan bo'ldi. Hazrat Umarning qizi Hafsa shu kungacha Hunays bilan birga huzur halovatda kechgan turmushining oz vaqt ichida bunday yakun topishini sira kutmagan edi. Erini so'nggi safarga ko'z yoshlari ila kuzatib qolarkan o'ksik qalbiga hech bir yupanch topa olmasdi. Endi u tul xotin, endi u otasi Umarning yonida yashaydi. Endi Quraysh Ka'bani ta'mirlagan yili tug'ilgani e'tiborga olinsa, Hafsa o'sha kunlari 21 yoshlarda edi. Zakot amri tushdi. Oliy dargohdan namozni to'kin ado qiling va zakotni bering. O'zingiz uchun nima yaxshilik qilgan bo'lsangiz, uni Alloh huzurida topachaksiz. Shubhasiz Alloh qilgan amallaringizni ko'rib turguvchidir. Baqara surasi 110-oyat. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boylarga mollarining 40dan birini zakot sifatida keltirishni buyurdilar. Dala va bog'larda chiqqan hosilning esa 10dan biri ushri zakot o'laroq beriladigan bo'ldi. Zakot va sadaqalarning ma'naviy holatini Janob Rasululloh bunday tushuntirdilar. Agar bir odam top-toza bo'lgan molidan sadaqa bersa, zotan Alloh taolo ham faqat top-tozani qabul etadi. U sadaqa bitta xurmo bo'lsa ham Alloh taoloning muhofazasi ostida ko'payib turadi. Hatto bir tog'dan ham katta bo'lib ketadi. Birovingiz otingiz yo tuyangizni bolasini parvarishlaganingizdek kabi bu mavzuda tushgan oyatlar mu'minlarga yo'l ko'rsatar edi. Alloh yo'lida mollarini infoq ehson qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100tadan doni bo'lgan 7ta boshoqni undirib chiqargan bir dona donga o'xshaydi. Ya'ni qilingan bir yaxshilik 700 barobar bo'lib qaytadi. Alloh istagan kishilariga bir necha barobar qilib bera oladi. Alloh fazl-u karami keng bilguvchidir. Mollarini Alloh yo'lida sarflab, so'ngra bergan narsalariga minnat va ozorni ergashtirmaydigan zotlar uchun Parvardigorlari huzurida ulug' ajr bordir. Ular uchun hech qanday xavf va xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydilar. Yaxshi gap va kechirish ketidan azor keladigan sadaqadan yaxshiroq. Alloh behojat va hakimdir. Ey mu'minlar, bergan sadaqalaringizni minnat va azor bilan yo'qqa chiqarmang. Baqara surasi 261-264-oyatlar. Bu oyatlar mu'minlarga nima qilish va qanday qilish lozimligini ko'rsatdi. Mu'minlardan boylari zakotlarini chiqarib keltirishdi. Janobi Sarvari Anbiyo sallallohu alayhi vasallam bu zakotlarni beruvchilarning nomlaridan joyiga tarqatar edilar. Ashob orasida eri kambag'alu, ammo otasidan meros tegishi sababli boy bo'lib qolgan xotinlar ham bor edi. Abdulloh ibn Mas'ud bu holga chiroyli misollardan biri edi. Zaynab xonim eri Abdullohga Rasululloh janobimiz sadaqa beringlar.
Ziynat eşyalarınızdan biri bo'lsa ham bu vazifani ado etinglar dedilar. Siz Rasulullah aleyhisselamning oldilariga boring. Agar sizga bersam sadaqa o'rnida o'tsa, sizga beraman. O'tmasa boshqalarga beraman dedi. Men uyalaman, o'zing bor dedi Abdulloh roziyallohu anhu. Zaynab janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uylariga kelganida u yerda yana bir xotinni ham uchratdilar. U ham aynı shu maqsadda kelgan ekan. Xotinlarning baxtiga bir ish bilan Bilol chiqib qoldi. Ular vaqtni g'animat bilib, ahvolni tushuntirishdi. Janobi Rasululloh alayhi vasallam huzurlariga kirib, erlarimizga va yonlaridagi yetimlarga bergan narsalarimiz sadaqa o'rniga o'tish o'tmasligini bilib bering, ammo bizning kimligimizni aytmang deyishdi. Hazrati Bilol roziyallohu anhu ichkariga kirdi va voqeani anglatdi. Kim ular deb so'radilar Rasululloh alayhissalom. Ansordan bir xotin bilan Zaynab. Qaysi Zaynab? Abdullohning xotini. Ikkalasiga ham ikkitadan savob bor. Biri yaqiniga yordam qilishining savobi, ikkinchisi sadaqa qilishning deya marhamat qildilar. Zaynab bilan u xotin mamnun bir holda uylariga ketishdi. Janobi Rasululloh faqir oilalar uchun zakot sadaqa mavzuida bir tushuncha berdilar. Alloh yo'lida harjlangan bir dinor bir kunlik ozod qilish uchun harjlangan bir dinor kambag'al odamga berilgan bir dinor mana shularni o'ylanglar. Bular ichida eng ko'p savob keltiradigani oila a'zolariga berilganidir. Bu gaplar faqir oilalarga tasalli bo'ldi. Sadaqa bergisi kelgan, ammo birovga bersa o'zi yoki bolalari och qoladigan odamlarga tegishli edi bu so'zlar. Bu ahvoldagi kishilar qani edi imkonim bo'lsa-yu men ham sadaqa bersam desa, uyida bolalarga yediradigan yemak ham shu bahona ashabning zehniga yana bir narsa joylashdi. Sadaqa tarqatish g'oyasi bilan uyini, o'chog'ini xonavayron qilishga aslo hojat yo'q ekan. Bu mol dunyo va boylik hirsi odamni zakot bermaslikdek bir holga tushirib qo'yishini anglatib, janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar. Zakotini o'tamagan sarvat sohibining puli do'zax olovida qizdiriladi. Lahcha cho'x holiga keltiriladi. U bilan biqinlari va peshonasi kuydiriladi. Bu ish uzunligi 50 ming yillik bo'lgan bir kunda qullar orasida Alloh taolo hukmi o'qilgunga qadar davom etadi. Keyin unga jannatga yo jahannamga eltadigan yo'l ko'rsatiladi. Tuyalarining zakotini bermagan kishi esa tep-tekis yerga yotqiziladi. Zakoti chiqarilmagan tuyalar uning ustidan tepkilab ezg'ilab o'tadi. Eng oxirgi tuya o'tganidan keyin oldingilar yana qaytadan o'ta boshlaydi. Bu ish ham uzunligi 50 ming yil bo'lgan bir kunda Alloh taolo qullar orasida hukmini o'qigunga qadar davom etadi. So'ngra unga jannatga yo jahannamga eltadigan yo'l ko'rsatiladi. Bu mavzudagi yana bir suhbatlari xotiralarga bunday naqshlandi. Qiyomat kuni tuya o'z egasining oldiga eng semirgan paytdagi holida keladi. Vaqtida haqqini bermagani uchun uni tovoni bilan bosadi, ezg'ilab o'tadi. Qo'y keladi egasining oldiga. U ham eng semirgan paytdagi holida bo'ladi va tuyoqlari bilan bosib, shoxlari bilan suzib o'tadi. Uning haqlaridan biri chaqnagan paytida sug'orilmaganidir. Keyin Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam so'zlarini bunday davom ettirdilar. Ishqilib, birortangizni qiyomat kuni ma'ragan qo'yini yelkasiga orqalagan holda ko'rmayin. Meni ko'rgan zahoti yordam ber yo Muhammad deydi. Men esam
U paytda sizlarga hech ish qilib bera olmayman. Vaqtida senga tabliğ qilgan edim deyman. Janobimiz sallallohu alayhi va sallamning zakot va sadaqa mavzuidagi ushbu so'zlari ham quloqlarga sirg'a bo'ldi. Faqat ikki kishiga havas qilinadi. Biri Alloh unga mol bergan, uni haq yo'lda harjilagan, harjlashga g'ayrat qilgan odam, ikkinchisi Alloh unga foydali ilm bergan, u esa o'sha ilmi bilan hukm etadigan yoki boshqalarga o'rgatadigan odamdir. Zakotga molning eng yomonini ajratish hollari ham sezildi. Bunda ham yaxshilik qilingan, vazifa ado etilgan bo'ladi. Hamda qo'ldan borligi yo'qligi uncha bilinmaydigan mol chiqqan bo'ladi. Masalan, bog'dagi xurmolardan faqir musulmonlarga xurmo bog'lamlari yuborganlar ham bor edi. U bog'lamlar masjidga olsalar, kelgan ketganda muhtojlar bitta ikkitadan olib yeyishar edi. Bir kuni janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam devorda osilib turgan xurmo bog'lamlarini ko'rib, hassalari bilan unga ishorat qilar ekanlar, buning egasi xohlasaydi yanada yaxshisini yuborgan bo'lardi. Endi o'zi ham qiyomatda mana shunaqa yomon xurmo yeydi dedilar. Bu mavzuda tushgan oyat masalaga yanada ham oydinlik kiritdi. Ey mu'minlar, kasb qilib topgan narsalaringizni halol pokizalaridan va biz sizlar uchun yerdan chiqargan narsalardan infoq ehson qilingiz. Ehson qilish uchun ulardan o'zingiz faqat ko'z yumib turib oladigan past nopoklarini tanlamangiz va bilingizki, albatta Alloh behojat va hamdu sanoga loyiq zotdir. Baqara surasi 267-oyat. Ko'zi ochiq odam ololmaydigan darajada yomon va qadrsiz mollarni sadaqa tarzida berishlar shu tariqa o'nglangan Allohning roziligiga erishishni orzu qiladiganlar yaxshi va chiroyli mollaridan sadaqa va zakot berishlari talab qilinayotgan edi. Boylarga zakot buyurilgach, zakotga va sadaqaga mollarning yomoni va qadrsizini ajratish taqiqlangach, fursatdan foydalanib tilanchilikka o'tib olganlar ham bo'ldi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday tubanlikdan qaytarib, bir kishining arqon olib, erta tongdan toqqa borishi va o'tin to'plab keltirib sotishi, topganining bir qismini yeb, boshqa qismini sadaqa qilishi unga bunga qo'l ochib tilanishidan yaxshidir deya marhamat etdilar. Bu gaplarni eshitganlar avvalroq nimalardir so'rab kelgan odamga Payg'ambar alayhissalom uyidagi narsalardan ba'zisini sottirib, puliga bolta oldirib, o'tin terib sotishga yuborganlarini eslashdi. Ammo janobi Rasulullohning o'zlari ham oila a'zolari yu aqrabolari ham zakot va sadaqa olishlari mumkin emasdi. Ular bunday bir narsa olsalar ham sadaqa o'laroq qabul etilmas va boshqatdan berishlari lozim bo'lar edi. Shuning uchun na ularga biron narsa berilar va na ular olishar edi. Janobi Xotamil Anbiyo sallallohu alayhi va sallam bir kuni yerdan bir xurmo topib oldilar. Buning sadaqa bo'lishi ehtimolidan qo'rqmasaydim yerdim dedilar. Keyinroq yana bu borada bunday marhamat qildilar. Ba'zan uyda yotog'im xonasida xurmo ko'raman, lekin sadaqa bo'lib qolishi ehtimolidan qo'rqib yeyishdan tiyilaman. Mu'minlar orasida ba'zan hadiyani qaytarib, mendan ham muhtojroqqa ber deydiganlar ham bor edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ora-sira unga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biron nima bermoqchi bo'lsalar, shunday javob qilgan edi. Bir marta yana shunday qilmoqchi bo'lganida Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar: "Buni ol da,
ishlat yoki sen ham boshqasiga sadaqa qilib yubor. Ko'z tikmasdan, ilinch qilmasdan mana shundan ehtiyot bo'l. Abu Talha keldi. Marhabo ey Abu Talha deb kutib oldilar Sarvari koinot. Nima gaping bor edi? Ey Allohning rasuli, janobi Mavlo, suygan narsalaringizdan infoq ehson qilib bermaguningizcha herkes yaxshilikka, cennetke yetmegaysiz. Ali İmran Suresi 92. ayet. Deb marhamat qilgan, mening eng sevgan molim Bayraqo degan bog'imdir. Uni men Alloh roziligi uchun sadaqa sifatida ayirdim. Siz uni endi eng loyiq bo'lgan yo'lda ishlating. Men uning ajrini va mukofotini Alloh taoloning huzurida topishimga ishonaman. Abu Talha'ning bu so'zlari janobimizni mamnun etdi. Mard odam edi Abu Talha. Allohga va rasuliga samimiyat bilan bog'langan bir inson. Bu galgi harakati ham taqdirla qarshilandi. Juda go'zal, juda xush ish qilding. Foyda keltiradigan mol, ortadigan, barakali bo'ladigan tijorat bu. Nima deganingni eshitdim, ey Abu Talha. Uni yaqinlaring orasida taqsimlashingni uyg'un deb bilaman. Aytganingizdek bo'ladi ey Rasululloh. Shu tariqa Bayraqo bog'i Abu Talhaning amakivachchalari va boshqa yaqinlari o'rtasida taqsim etildi. Bayraqo bog'iga janobi Rasululloh ham onda-sonda kirib, dam olib, qudug'idan suv ichib turar edilar. Ka'b ibn Ashraf Makkada ancha kun izzat ikrom ko'rdi. Mushriklarning to'la qalblariga takror-takror kin va intiqom urug'larini ekib, ularni gijgijlab qo'ygach, nihoyat do'stlari bilan vidolashdi va Madinaga qaytdi. Vazifasini keragicha ado etgan bir inson sezadigan huzurga to'la edi ko'ngli. Yahudiylar ham uni sha'niga loyiq bir tarzda kutib olishdi. Chunki Ka'b faqat o'z nomidan emas, balki barcha yahudiylar salomini Qurayshga yetkazgan, hammalari qilish kerak bo'lgan ishni qilib kelgan edi. Bir kuni faqir ashoblardan biri bir guruhi Rasululloh alayhi assalom janobimizga murojaat qilib qoldi. Yo Rasululloh, boy badavlat kishilar oliy darajalarni qo'lga kiritadilar. Biz kabi namoz o'qiydilar. Biz kabi roza tutadilar. Bulardan tashqari mollarining ortig'i hisobidan zakot va sadaqalar ham beradilar. Biz bunisini qila olmaymiz deyishdi. Janob Rasululloh ularga tasalli berdilar. Alloh taolo sizlarni sadaqa savobiga va mukofotiga yetishtiradigan imkonlar bermadimi? Dedilar va savollariga o'zlari javob qilib, so'zlarini bunday davom ettirdilar. Sizlarning har subhanalloh deganingiz bir sadaqadir. Har alhamdulillah deyishingiz bir sadaqadir. Har Allohu akbar deyishingiz bir sadaqadir. Yaxshilikka buyurish bir sadaqadir. Yomonlikdan voz kechirishga harakat bir sadaqadir. Xotinlaringiz ila qovushishingiz bir sadaqadir. Ashob keyingisiga hayron bo'ldi. Yo Rasululloh, buni qanday tushunaylik? Ham shahvoniy istaklarimizni qondiramiz, ham savob olamizmi? Sarvari koinot janobimiz kulimsiradilar. Ha. Nima deysizlar? Inson bu orzuyini harom yo'lda amalga oshirsa, qilgan o'z zinosi tufayli gunoh qozonarmidi? Bu savol qarshisida ashob sukut etdi. Albatta, ulkan gunoh sodir etardi, derdi. Go'yo janobimiz so'zlarini davom ettirdilar. Xuddi shuning uchun shahvoni istagini halol yo'lda qondirgan taqdirda ajr va savobi bordir. Yana dedilar. Ikki kalima bor. Aytish oson. Alloh taologa g'oyat sevimli va mezonda tosh bosadigan ikki kalima. Ashoblarning ichlari qizidi. Bilgilari keldi. Maroqli ko'zlari Hazrati Payg'ambar alayhissalomga tikildi. Subhanalloh va bihamdih va subhanallohil lazim
kalimalaridir, dedilar. So'ngra bu kalimalarga bog'liq bunday ma'lumot berdilar. Bir kimsa samimiy tilaklar ila top-toza tuyg'ular ila kunda 100 marta subhanalloh va bihamdihi desa, daryo ko'pkilari qadar ko'p gunohi bo'lsa ham Alloh taolo uni mag'firat qiladi. Janob Rasululloh bu kalimalarni Alloh taolo malaklar uchun xos bir zikr va tasbih o'laroq tanlaganini ham bayon etganlaridan keyin endi ortiqcha so'zga hojat qolmadi. O'sha kuni ayrimlar u majlisdan turib ketmasdanoq buni o'zlariga bir vazifa sifatida qabul qildilar. Ayni shu savol bilan yana bir guruh keldi. Sadaqa va zakot berolmayotganidan o'ksik ekanlarini anglatdi. Shunda faxri odam sallallohu alayhi vasallam janobimiz, sizdan oldingilarga yetib olishingizni va sizdan keyingilarni orqada qoldirishingizni mumkin qiladigan bir narsani o'rgatishi mumkin. Xohlaysizlarmi? Deya taklif qildilar. Kim xohlamasdi buni? Axir bunday taklifni naqd Allohning elchisi aytayapti. So'zi so'zlarning eng to'g'risi, yo'li yo'llarning eng chiroylisi bo'lgan Rasululloh sayyidimiz. Hamma birday mamnuniyat ila ha, xohlaymiz deb javob qildi. Shunda janobimiz har namoz vaqtidan 33 martadan subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar denglar va tasbihingiz la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir kalimasini qo'shganda 100 ga yetsin deya marhamat qildilar. Buni shunday ado etganning gunohlari daryolarning ko'piklari qadar ko'p bo'lsa ham Alloh taolo uni mag'firat qiladi. Faqir musulmonlar Rasul akram bilan xayrlashib ketarkanlar, sevinchlari beqiyos edi. Bir sahobiy qarasa, Ammor nimadir qilyapti, tushunmadi. Nima qilyapsan ey Ammor deb so'radi qiziqsinib. Payg'ambarimiz alayhissalom o'rgatgan bir tasbihni qilyapman. Nima ekan u tasbih? Men ham qilgim kelyapti. Ammor bunga javoban, bu tasbihni biz kabi faqir mu'minlarga o'rgatdilar. Senga aytmayman, deya olmasdi. Allohning rahmati so'ngsizdir. Bir kishiga bergani qancha ko'p bo'lmasin, boshqasiga beradigani kamayib qolmasdi, o'rgatdi. Oradan bir necha kun o'tar o'tmas bu tasbih mu'minlar o'rtasida keng yoyildi. Boy ham, faqir ham ayni tasbihni aytadigan bo'ldi. Kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizdan shu masalani yana so'rashdi. Ular ham biz aytayotgan tasbihni o'rganib olishdi. Ular ham biz nima qilsak shuni qilishyapti, deyishdi. Bu narsa Allohning ikromi va ehsonidir. Xohlaganicha beradi, deb marhamat qildilar. Achchiq xabar keldi. Usmon ibn Mazun vafot etdi, deyishdi. Bu xabar Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam janobimizni nihoyatda qayg'uga soldi. Samimiy bir musulmon edi. Uyiga bordilar, peshonasidan o'pdilar. Ko'zlaridan oqqan muborak yoshlar Usmonning yuziga tomar edi. Usmonga va oilasiga boshpana bergan Ummu A'lo ismli xotin qayg'uga botgan yig'lar edi. Allohning rahmatini tilayman senga ey Usmon, hech shubha qilmaymanki Alloh senga ikrom ko'rsatgandir, derdi. Janobimiz unga yuzlandilar. Qayerdan bilasan Allohning unga ikromda bo'lganini, deb so'radilar. Qurboningiz bo'lay ey Allohning rasuli, bilmayman, ammo shunday umid qilaman. Bu so'zlarni aytishimga sabab Usmonning go'zal axloqidir. Usmon hozir haqiqiy olamga ketgan. Men uning haqida xayrli umid qilaman. Ammo garchi men Allohning payg'ambari bo'lsam-da, men qanday muomalada muomala ko'rsatilishini bilmayman. Bu so'zlar Ummu A'loga ta'sir etdi. Agar Usmon haqida bularni ayta olmasam, demak
boshqasi haqida hech bir narsa aytmayman dedi. Usmonning jasadi hozirlanib, do'stlarining yelkalarida oxirat safariga chiqdi. Hayoti davomida qilgan yaxshi, yomon amallar unga hamroh edi. Bir ozdan keyin do'stlari ortga qaytishga majbur bo'lishadi. Shunda u amallari ila yolg'iz qoladi. Usmon qabriga qo'yildi. Ustiga tuproq tortib bo'lingach, janobi Rasululloh alayhissalom bir tosh keltirib Usmonning bosh tarafiga qo'ydilar. Mujohirlardan Baqi qabristoniga ilk ko'milgan muhojirlardan Baqi qabristoniga ilk ko'milgan erkak Usmon ibn Mazun bo'ldi. Qabristonda payg'ambarimiz alayhissalom bir xotinni ko'rdilar. Yoqasini yirtar, pipalanar, baqira chaqira yig'lar edi. Yonidan o'tayotib unga Allohdan qo'rq va sabr qil dedilar. Xotin boshini ko'tardi. Dardiga birovning aralashishini istamasligini bildiradigan bir ifoda ila "Bor ishingni qil, mening boshimga kelgan dard sening boshingga kelgan emas" dedi. Bu so'zlari bilan "Sen nimani ham tushunar eding, mening yonimga bolasi o'lgan kelsin" demoqchi bo'lardi. Holbuki Rasululloh janobimiz Badrdan qaytganda qizlarining vafoti ustidan chiqqanlariga hali hech qancha vaqt bo'lmagan edi. Qolaversa, hozir ko'milgan Usmon ham u zotning emikdosh ukalari edi. U yerdan mahzun qaytdilar, to'g'ri uylariga qarab ketdilar. Orqalaridan kelayotganlar u xotinga "Sen gaplashgan odam Sarvari koinot janobimiz edilar, Allohning payg'ambari edilar u kishi" deyishdi. Xotin alam ichida aytib yuborgan so'zlariga pushaymon edi. Yig'idan to'xtab, to'g'ri janobimiz Rasulullohning uylariga bordi. Ichkari kirmoqchi edi, ammo izin so'ragani bir odam topmadi. Xayolida payg'ambar bir saltanat sursa kerak degan o'y bor edi. Payg'ambarimizning bittagina hujradan iborat uylari uni hayratlarga tushirdi. Ichkariga kirdi. "Bilmasdan bir qusurga yo'l qo'ydim. Bolamni yo'qotganimning istirobidan shunday deb yuboribman. Uzr so'rayman" dedi. Rasululloh alayhi vasallam javoban "Sabr faqat zarba ilk kelgan onida ko'rsatiladi" deyish bilan kifoyalandilar. Janobi payg'ambarimiz uning yig'lashini taqiqlamagan edilar. Chunki insonga toqati yetmaydigan narsani taklif etish islom tabiatidan emas. Jigar porasi o'lgan bir insonga xafa bo'lmaslikni, yig'lamaslikni tavsiya etish qiyin bo'lgan ishga buyurish bilan barobar edi. Inson farzandlari va yoxud ota-onasinigina emas, balki yaqinlariga ham yig'laydi, ko'z yoshlari to'kishi mumkin. Dar haqiqat janobimiz Rasulullohning o'zlari ham Usmon ibn Mazun o'limi sababli yig'laganlar. Ko'z yoshlari Usmonning yuziga tomgan. Janobimizning u xotindan talab qilganlari yig'layotganda haddan oshiradigan, Allohning taqdiriga norozilik ma'nosini tashiydigan so'z va harakatlardan qochish yoki yoqa yirtib kiyimlarini pora-pora etib johillarning harakatlariga o'xshab ketadigan ishlarni qilmaslik edi. Ertasi kun Ummu A'lo yana payg'ambari Zishonning huzurlariga keldi. "Yo Rasululloh, tushimda bir oqar suv ko'rdim. Usmon ibn Mazunga oid emish. Sharqirab oqar edi" dedi. Janobimiz "Bu ko'rganing Usmonni amallaridir" deb javob qildilar. Usmon haqida g'oyat nekpin fikrda bo'lgan xotin tushining shu shaklda ta'sir qilganidan xursand bo'lib ketdi. Uyiga jo'narkan huzuri cheksiz edi. Zulhijja oyining 9-chi kuni bomdod namozidan so'ng janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jamoatga
eshitarli bir ovozda Alloh akbar, Alloh akbar, la ilaha illalloh, Alloh akbar, Alloh akbar, valillahil hamd dedilar. Shu ondan e'tiboran 23 vaqt namozning har farzidan keyin salom berilgach, bu muborak takbir aytiladigan va hayitning 4-chi kuni asr namozidan keyin takbir ila nihoya topadigan bo'ldi. Zulhijja oyining 10-chi kuni qurbon hayiti deb e'lon etildi. Barcha musulmonlar hayit namozi o'qiladigan joyga to'planishdi. Ramazon hayitida bo'lganidek, erkak va xotin ham jam bo'lishdi. Yana azonsiz, qomatsiz 2 rakat namoz o'qib berdilar. Keyin tik turib xutba aytdilar, nasihatlar qildilar. Uyga qaytib qurbonlik uchun avvaldan hozirlab qo'yganlari qora qo'chqorning oldiga o'tdilar. Pichoqni keltir dedilar. Pichoq keltirildi. Janobi payg'ambarimiz alayhissalom qo'chqorni yotqizdilar. Bismillah, Alloh akbar. Allohim, bu qurbonlikni Muhammad nomidan, Muhammadning oila a'zolari nomidan, Muhammadning ummati nomidan qabul et deya duo qilib pichoqni tortdilar. Janobimiz qurbonlik go'shtlarining oilada yeyilishini, qo'shnilarga, faqirlarga tarqatilishini amr va tavsiya etgan edilar. O'zlari so'ygan go'sht ham shu tarz taqsimlandi. Qolaversa, Rasululloh o'sha kuni yegan ilk taom qurbonlik go'shtidan bo'ldi. Demak, endi bundan bu yog'iga shunday bo'ladi. Hayit namozi o'qilgunicha hech narsa yeyilmaydi. Holbuki Ramazon hayitida id namozidan oldin payg'ambarimiz xurmo yeb olganlari ma'lum edi. Shu kuni Hazrati Oysha roziyallohu anhu huzurlariga bayram ila tabriklash uchun 2 yosh qiz keldi. Qo'llarida daf childirma bor edi. O'tirishdi. Daf chalib qo'shiqlar kuylay boshlashdi. Aslida o'zlari ashulachi emasdi. Ularning maqsadlari bayramni shod xurramlik ila nasha ila o'tkazish edi xolos. O'tgan yillarda yuzaga kelgan Buas urushi deb nom olgan urushga aloqador qo'shiqlar kuylashdi. Bu orada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ichkari kirdilar. Orqalarini o'girib yotdilar. Yana bir pas o'tib Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu kelib qoldi. Manzara uni hayron etdi. Asabiy bir ovozda demak, janob Rasululloh huzurlarida shayton cholg'ularini chalishmi dedi. Qizi Oyshaga g'azabli boqib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz bu yoqqa o'girildilar. Ey Abu Bakr, ularni o'z holiga qo'y. Har millatning bayrami bo'ladi. Bugun bizning bayramimizdir dedilar. Hazrati Abu Bakr odob bilan kelib o'tirdi. Zero janobi Rasululloh alayhi salom ko'rib turib ishga aralashmayotgan bo'lsalar, uning aralashishi to'g'ri bo'larmidi axir? Habashiy yoshlar masjidda nayza qalqon bilan jang o'yinini o'ynashardi. Tomosha qilishni xohlaysanmi ey Oyisha dedilar Rasul akram. Ha. Hazrati Oyisha masjidga qaragan eshik og'zidan Rasululloh alayhissalomning orqalariga turdi. Iyagini Sarvari anbiyoning yelkalariga, yonog'ini yonoqlariga qo'yib tomosha qila boshladi. Sultoni anbiyo qoni jo'shib o'ynayotgan yoshlarni har zamonda shahvatlantirib turardilar. Ha, Arfida o'g'illari, bo'sh kelmaysizlar. Ha, qani? Faxri olam sallallohu alayhi vasallam janobimizning yonoqlariga yonog'ini qo'ygan va gul hidlari kabi xushbo'y nafaslarini tuygan holda davom etayotgan bu tomosha Hazrati Oyisha roziyallohu anhu onamizning ko'nglini shodlantirar edi. Nihoyat janobimiz unga o'girildilar. Yetadimi dedilar. Yetadi, bo'ldi. Ikkovlari birga ichkariga kirib ketishdi. Bu tomosha Hazrati Oyisha uchun unutilmas xotiralardan bo'lib qoldi.
Yillarcha keyin yoshlar bunday narsalarni orzu qiladilar, deya o'zini o'rnak ko'rsatib anglatdi. Zulhijja oyi Qurban hayitidan boshqa yana bir bayramga hozirlik ko'rayotgan edi. Janobi payg'ambarimiz alayhissalomning sevimli qizlari Fatima bilan jiyanlari Alining nikoh to'ylari shu oyda qilindi. Rasul akram Badrda olingan o'ljalarning 5dan birini Alloh taoloning amriga binoan aqrobolariga, faqirlarga va musofirlarga tarqatgan jiyanlari Hazrati Aliga ham bir tuya ehson etgan edilar. Badrda har kim kabi o'z hissasini olgan Ali roziyallohu anhu ham shu tariqa ikki tuyali bo'lib qoldi. To'y hozirligi uchun bir ikki kurush tanga tonishi lozim edi. Shu niyatda Bani Qaynuqo qabilasidan bir zargarga borib uchrashdi. Tog'larga borib u yerlardan izxir o'ti to'plashga va keltirib zargarlarga sotishga qaror berildi. Kuni ham tayin etildi. O'sha kuni ikkala tuyasini ansurlardan birining bog'iga keltirib bog'ladi. Endi o'tni solishga qop va arg'am. Bu pallada Hamza ibn Abdulmuttalib do'stlari bilan birga shu yaqin o'rtadagi bir uyda xamir xo'rlik qilib o'tirishardi. Mezbon ayol ham xamir tarqatadi, ham qo'shiq kuylaydi. Uyga kirib chiqib yurganida bir gal ko'zi ro'parada turgan ikki tuyaga tushadi. Sarxush edi. Hamzaga qarab ikki bayt o'qidi. Ma'nosi bunday edi: Ey Hamza, semiz tuyalarga boq. Uy oldidagi maydonda oyoqlari bog'liq turishibdi. Qani Hamza, qada bo'g'izlariga pichoqni. Bo'yinlarini qonga bo'ya. Eng nafis bo'laklaridan ichkilik uchun qozon kabob hozirlashga shoshil. Hamza o'tirgan o'rnidan turib ketdi. Qilichini qo'liga oldi. Bir necha daqiqa ichida ikkala tuya qonga belanib yotardi. O'rkachilari kesilgan, jigarlari ajratib olingan. Bularni qovurib dasturxonga tort, deya kelib joyiga o'tirdi. Saldan keyin Hazrati Ali yelkasiga qop ila qaytib keldi-yu, ko'zlariga ishonmay qoldi. Ikkala tuyasi ham jonsiz qonga botib yotardi. Nima qilarini bilmay bir muddat lol qoldi. So'ng ko'rganlardan so'ragan edi, amakisi Hamzaning ishi ekani aytildi. Shoshilinch ortiga qaytdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borganida ko'zlaridan yoshlar oqardi. Voqeani yig'lab turib anglatdi. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam hazratlari yonlariga Ali bilan Zayd roziyallohu anhumlarni olib Hamza o'tirgan uyga bordilar. Kirishga izin so'radilar. Marhamat deyilgach ichkariga kirdilar. O'tirish hali davom etar, qadahlar biri ketidan biri bo'shatilar edi. Nabiylar sultoni janobimiz achchiq achchiq so'zlar ayta boshladilar. Hamza Rasululloh alayhissalomga boshdan oyoqqacha qarab chiqdi. Keyin oyoqdan boshgacha qaradi va "Sen mening otamning quli emasmisan?" dedi. Shunda Rasululloh alayhissalom Hamzaning dahshatli darajada mast ekanini angladilar. Bunday holda eng to'g'ri yo'l u yerdan ketish edi. Ungacha Alloh taolo xamr haqida bir hukm tushirmagan edi. Avval ichib yurganlar iymon keltirganlaridan so'ng ham ichishda davom etaverishdi. Lekin uni avvaldan ichmaydiganlar ham bor edi. Ichkilik odamni gapirgan gapini bilmaydigan qilib qo'yadi, aqlini oladi. Hushyor payti odam uyaladigan ishlarni ham hech bir tap tortmasdan qildiraveradi, deyishardi ular. Yoki yana avval ichib mast holda qilgan ishlari-yu gapirgan gaplaridan keyin uyalib yuradigan bir toifa ham bor edi. Hazrati Ali va Hazrati Abu Bakr hech ichmaganlardan edilar. Janob Rasululloh alayhissalom ichkilik keltiradigan
buzuqlik va uyatli hollarni bilganlari holda bu mavzuda Alloh yuboradigan ahkomni kutganlari uchun do'stlariga hozircha bir narsa demasdilar. Vaqti kelib, bu dinning asl egasi kerakli ochiq qalamni ochiqlamani qilishga ishonar edilar. Ey Ali, Fatimaga mahrga nima berasan deb so'radilar. Faxr koinot sallallohu alayhi vasallam. Hazrati Ali nima ham bera olardi? Butun boyligi amakisining qilichi ila kasod bo'lgan bo'lsa, aslida otasi Abu Tolib ham boy bo'lmagan. Endi Hazrati Ali hozirgacha zo'rg'a kun kechirar, qo'lida sarvati yo'q edi. Yo Rasululloh, bir otim bilan bir savtimdan bo'lak hech narsam yo'q, dedi. Janobimiz otning doim lozim bo'lishini aytdilar. Savtini sotishini ma'qul ko'rdilar. Savt sotuvga chiqarilgan edi, xaridor ham topila qoldi. Uni Usmon ibn Affon roziyallohu anhu 480 dirhamga sotib oldi. Hazrati Ali roziyallohu anhu aqchani hamyoniga solib, endi uyiga jo'nayman deb turganida orqasidan bir daqiqa shoshmay tur, ey Ali deb Usmon ibn Affon chiqib qoldi, chaqirib qoldi. Nima deysan? Sen jangchi odamsan, senday bir kishiga sovut kerak bo'lmasa, kimga kerak bo'lsin? Shu sovutni mendan hadya sifatida lutfan qabul et. Ali kulimsiragan bir ovozda, hozir uni senga sotmadimmi men? Deya so'radi. Sotding, ammo men uni senga hadya qilyapman. Mendan ko'ra ko'proq o'zingga loyiqdir. Sening biror jangga sovutsiz chiqishingni xayolimga keltira olmayman. Usmon ibn Affonning yuzini va ovozini bezab turgan samimiyat chin yuragidan kelayotganiga hech shubha yo'q edi. Hadiyasi qabul etilmasa, ezilishi turgan gap. Tashakkur aytaman, ey Usmon, Alloh senga ham seni gunohdan to'sadigan bir savod nasib etsin, deya duo qildi Ali. Shunday qilib Hazrati Ali o'zining savodini hamda 480 dirhamni olib uyiga keldi. Usmonning bu ishi xabarini yetkazgan edi. Janobimiz alayhissalom ham g'oyat mamnun bo'ldilar. Usmonning haqqiga duolar qildilar. Nikohga to'planishdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sevikli qizlari Fatimani jiyanlari Aliga nikohlab berayotganlarini e'lon etdilar. Hazrati Ali javoban Hazrati Fatimani nikoh bilan olganini va o'ziga turmush o'rtoq sifatida qabul etganini bildirdi. Marosimga yig'ilganlarga har holda biror ovqat tayyorlash lozim edi. Biroq hech narsa yo'q. Hazrati Ali bu gal yana savotini garovga qo'yib, bir yahudiydan bir muncha ariya oldi. Ansordan bir kishi qo'y keltirgan ekan, o'sha so'yilib pishirildi. Janobi Rasululloh keltirgan xurmo bilan zaytun o'rtaga qo'yilganida o'sha zamonning yaxshigina bir dasturxoni paydo bo'ldi qoldi. O'tirishdi, mazza qilib yeyishdi. Rasululloh janobimizning Hazrati Fatimaga bergan seplari, uy ashyolari ham ko'p emasdi. Ikkita libos, bitta qo'l tegirmon, qo'y terisidan bitta po'stak, bitta yostiq, bitta meshkob, bitta cho'mich, elak, yotish va o'tirishga mo'ljallangan bitta taxta supa kabi g'oyat oddiy narsalardan iborat edi. Bulardan tashqari u zoti sharif dalbandlariga hech bir ota bera olmaydigan adab va tarbiya berganlar. Bundan keyin keladigan barcha qizlar xotinlarga o'rnak bo'lishga loyiq bir qiz qilib parvarishlagan edilar. Qalbi iymon ila to'lgan, yuzi bu iymonning nuri ila porlagan, to yurishigacha har jihatdan otasiga o'xshagan Hazrati Fatima har holi bilan otasining qizi ekanini isbotlayajak va ulug' mavlo sevgisi
sevgili payg'ambarining naslini uning nasabi ile davom etishini munosib ko'racak edi. Har kuni va har tun senga yuraklarimiz to'la salomlar, hurmatlar bo'lsin ey sevgilimizning sevikli qizi. Ummu Ayman va boshqa ba'zi ayollar Hazrati Fatimaning kelin uyini bezatishdi, ko'rpalar to'shashdi. Nabi Akram janobimizning duolarini olib, yangi uylariga bir-birlariga qo'shib qo'yildi. Shundoq ham har jihatdan buyuk inson bo'lgan Hazrati Ali endi Rasululloh alayhi salomning kuyovi va Fatima Hazrati Fatimaning eri bo'lishdek ulkan bir sharafning ham sohibi bo'lgan edi. Oradan bir necha kun o'tib, Bani Najjordan Xorisa ibn Numon yangi kelin kuyovlarga bir uy hadya etdi. Xorisa bundan avval ham muhojir birodarlaridan bir qanchalariga bittadan uy hadya etishdek baxtga musharraf bo'lgan edi. Musulmonlar Badrga yo'l olishganida balolarga giriftor bo'lsin va bittasi ham qaytmasin degan orzuda bo'lgan yahudiylar mu'minlarning tushlarda ko'rgan ham toqat qilib bo'lmaydigan darajadagi zafar bilan qaytishganini hech hazm eta olmayotgan edilar. Buning natijasida ko'ngilsiz oqibatlarga olib keluvchi mojarolar chiqara boshlashdi. Ka'b ibn Ashraf bilan keksa shoir Abu Ofakning boshlariga tushgan kun ham ularning to'xtatmagan, aksincha yanada keskin vaziyat yuzaga kelgan edi. Bir kuni janobi Rasululloh alayhi salom do'stlari bilan birga Bani Qaynuqo yahudiylari huzuriga bordilar va ularni to'plab xitob qildilar. Ey qaynuqoliklar, Allohdan qo'rqing. Qurayshning boshiga kelganiga o'xshash bir intiqom sizlarning ham boshingizga kelishi mumkin. Mening Alloh yuborgan payg'ambar ekanimni bilasiz. Buni kitobingizda o'qib turibsiz. Buning ustiga Alloh taolo sizlardan menga ishonishingiz to'g'risida ahd ham olgan. Shunday ekan, islom dinini qabul eting va o'zlaringizni qutqaring. Ichlaridan biri so'z oldi. Xorozlangan bir ifoda ila: "Ey Muhammad, sen bizni o'zingning qavming deb o'ylayapsan. Harbdan, urushdan bexabar qavmga duch kelib, otni qamchilab qolay deyishning seni aldab qo'ygan bo'lmasin. O'zingga kelib olishingni tavsiya etaman. Bordi-yu, sen bilan jang qilish majburiyatida qolsak, bizning qanday urushqoq ekanimizni pushaymonlik ila ko'rasan." Janobi Rasululloh alayhi salom ortlariga qaytdilar. Odamlar bunday jur'atli, jasoratli so'zlarni nimaga tayanib so'zlayaptilar? Kimga ishonyaptilar? Holbuki harbni tushunadigan, yaxshi urushadigan millat emas ular. Qolaversa, kitoblaridan olgan bilimlari janobi Rasululloh alayhi salomning bu ishni oxiriga yetkazajaklaridan, vazifani mukammal shaklda ado etajaklaridan darak berib turibdi. Bu ishlari bilib turib o'zlarini o'limga va olovga tashlash bilan barobardir. Janobimiz Madinaga qaytib kelganlarida Jabroil Amin ham u zotga tabliq etish uchun Alloh taoloning ushbu farmonini keltirgan edi: "Ey Muhammad, kufr yo'lini tutgan kimsalarga ayting. Shak shubhasiz bu dunyoda mag'lub bo'lasiz va oxiratda jahannamda to'planajaksiz. Naqadar yomon joy u. Ey yahudiylar, sizlar uchun biri Alloh yo'lida jang qilgan, ikkinchisi kofir bo'lgan ikki guruh orasidagi to'qnashuvda ibratli hodisa bo'lgan edi. Ular musulmonlar o'z ko'zlari bilan kofirlarning ikki barobar ko'p ekanini ko'rib turar edilar. Alloh esa o'zi istagan kishilarni g'olib qilish bilan qo'llab-quvvatlaydi. Albatta, bu voqeada fikr egalari uchun ibrat bordir. Oli Imron surasi 12-13 oyatlar.
Bu oyat qaynoqo Yahudilariga tabliq etildi. Ammo bir quloqlaridan kirib, ikkinchisidan chiqib ketdi. Go'yo endi bora-bora surlashgan ipni uzadigan holga kelishgan edi. O'sha kunlarning qaynoqo Yahudilaridan biri zargarning do'koniga bir musulmon xotin kirdi. Buyurtma bermoqchi edi. Zargar unga joy ko'rsatdi. İşke kirishdi. Shu payt boshqa bir Yahudi sezdirmasdan do'konga kirib, xotinning ko'ylagini etagidan yelkasiga igna tugma ila qadab qo'ydi. O'zi bir chekkada turdi. Saldan keyin zargar ishini bitirgach, xotin taqinchoqlarini olib, endi o'rnidan turmoqchi bo'lganida do'konni qaqqaq ovozlari tutib ketdi. Xotin sarosimada qolayot kulayotganlarga boqdi va o'zi mazah qilinayotganini sezdi. Nomus kuchidan baqirib yahudiylarni so'ka boshladi. Xotinning faryodi bozorda yurgan bir musulmonning qulog'iga yetib, u chopib do'konga keldi. Ahvolni tushunib yahudiylarga tashlandi. Birini o'ldirdi. Hammalari yigitning ustiga yopirilib, uni ham o'ldirishdi. Endi g'ish qolipdan ko'chgan edi. Musulmonlar zudlik bilan bir lashkar tashkil etib, Rasululloh alayhissalom boshchiliklarida kelib, qaynoqoliklarni har tarafdan qamal qilib olishdi. Biror kimsani ichkariga kiritishmadi. Biror kimsani tashqariga chiqarishmadi. Qamal 15 kun davom etdi. Nihoyat qaynoqo yahudiylari taslim bo'lishdan boshqa chora qolmaganini anglashdi. O'zini musulmon qilib ko'rsatadigan mashhur munofiq Ibn Ubay Ibn Salul shoshib kelib janobi Rasululloh alayhissalomni izlab topdi. "Yo Muhammad, mening do'stlarimga ikrom va ehson qil," dedi. Janobimiz uning bu taklifini javobsiz qoldirdilar. U so'zlarini takrorladi. Yana javob ololmadi. Endi qo'lini janob Rasululloh alayhissalomning ko'yliklari ichiga suqdi. Suqarkan 3-chi dafa so'radi. Rasul akram shunday asabiylashdilarki, atrofdagilar ham buni yaqqol sezishdi. "Nadomatlar bo'lsin senga. Meni hol qo'y," dedilar. Ammo u munofiq ketadigan kayfiyatda emasdi. Yahudiylarning o'ziga qilgan yaxshiliklarini aytar, ularga ham yaxshilik va ehson qilishini istar. Agar yahudiylarga yomonlik ko'rsatilsa, boshlariga bir balo sotib olishlarini tinmay javrar edi. Nihoyat Rasululloh istamaygina bu yerdan ketdilar, ammo ularni Madinadan chiqarib yuborishni buyurdilar. Bu sırada yana oyati karima indirildi. Unda bunday deyilardi: "Ey mu'minlar, yahudiylar va nasroniylarni do'st tutmangiz. Ularning ba'zilari ba'zilariga do'stdirlar. Sizlardan kim ularga do'st bo'lsa, bas u o'shalardandir. Albatta, Alloh zolim qavmni hidoyat qilmas. Bas siz dillarida maraz bo'lgan kimsalar, bizga biron balo yetishidan qo'rqamiz" degan hollarida ular kofirlar tomonga shoshayotganlarini ko'rasiz. Shoyat Alloh musulmonlarga g'alaba bersa yoki o'z huzuridan bir munofiq kimsalarni sharmanda qiladigan biron ishni keltirib, ular ichlarida yashirgan narsalariga nadomat qiluvchilarga aylanib qolsalar. Moida surasi 51-52 oyatlar. Bu oyatlar tushgan paytda qaynoqo yahudiylari afvini tilab, ular nomidan iltimos bilan kelmoqchi bo'lib turgan Uboda ibn Somit Rasululloh alayhissalom hazratlarini topib uzr ma'sur tiladi. Nima qilmoqchi bo'lganini, endi o'sha niyatidan voz kechganini aytdi. Orada yahudiylardan bir necha kishi Uboda huzuriga kelib, "Sen bizning ittifoqchimiz eding. Bizga bugun yordam bermasang, qachon yordaming tegadi?" deyishdi. Uboda ularga yangi tushgan oyatlarni o'qib berdi. So'ngra, "Endi bu ittifoqning davom etmasligini, agar ular bilan do'st bo'lsa,
Allohning va Rasulining do'stligini yo'qotib qo'yishini tushuntirdi. Oxirida bunday dedi: "Menga Allohning va Rasulining do'stligi kerak. Bu do'stlikning hech bir narsaga alishmayman. Bu yo'lda hamma narsadan ayrilishimni bilsam ham natija o'zgarmaydi." Undan endi foyda chiqmasligini anglagan yahudiylar bu gal Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni o'rtaga qo'ymoqchi bo'lishdi. Tushgan oyatlar bilan u ancha hisoblashib o'tirmasdi. Uboda shu damgacha yahudiylarga ittifoqdosh bo'lib kelgani tufayli bir kun emas, bir kun boshiga balo tushishi mumkinligidan qo'rquvda kechalari uyqusi qochib chiqsa, Ibn Ubay yahudiylarni qanday qutqarish dardiga mubtalo bo'lib, fikri zikri shu bilan band edi. Qalbi avvaldan ular bilan bir va doimo bir bo'lajak, hech qachon musulmonlarga nisbatan sevgi qalbidan o'rin olmayacak. U yana keldi, yana Rasulullohni rohatsiz etajak, yahudiylarni Madinada qoldirish choralarini axtarajak. Janobimiz o'tirgan uyining eshigida Uvaym ibn Soidaga tush keldi. "Yo'l bo'lsin, ey ibn Salul," deb so'radi Uvaym undan. "Muhammadda gapim bor edi. Bu gal u zotni bezovta qilishingga ruxsat bermayman. Ey ibn Salul, vaqt borida g'azabimni qo'zg'otmasdan bu yerdan ket." Uning jahli chiqdi. Ibn Ubaydek bir odamga bunday muomala qilishga kimning haddi sig'adi? G'azabli nigoh tashladi. "Yo'limdan qoch," demoqchi bo'ldi. Uvaymni yo'ldan qochirishga shu qarashimning o'zi kifoya degan ishonchda olg'a bosdi. Ammo Uvaym uni qattiq itarib yubordi. Ibn Ubay yuzi bilan devorga urildi. Qon chiqib soqoliga siza boshladi. Uning bu holini yahudiylar ham ko'rishdi va endi ish bitganini anglab yetishdi. Ibn Ubay bu holga tushirildimi, ortiq Madinada orqa qilsa bo'ladigan odam qolmaganini tushundi. Ibn Ubay o'zini sal-pal o'ngrab oldida kin va nafrat to'la ovozda: "Menday bir odamga ya balolar bo'lsin sizlarga," deya bu yerdan ketdi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam hazratlari Qaynuqo yahudiylariga Madinadan 3 kun ichida chiqib ketishni amr qildilar. Zinhor hazili yo'q edi bu amrning. Yahudiylar qisqa vaqt ichida hozirlik ko'rishdi. O'zlari chiqargan fitna va fasod tufayli pushaymon bo'la-bo'la shaharni tashlab chiqib ketishdi. Orqalarida ularning haydalishidan rozi bo'lmagan bir qism munofiqlar hamda ikki yahudiy qabila Bani Nazir va Bani Qurayza